Assalomu alaykum. Kimyo akademiyasiga xush kelibsiz. Ushbu kimyo akademiyasi nima maqsadda tashkil qilinganligi haqida aytib o'tmoqchiman. Demak, kimyoga asoslangan, demak, kimyodan umumiy kimyo, anorganik kimyo va organik kimyoni o'z ichiga oluvchi video kurslarni, boshlang'ich o'quvchilar uchun ham mos keladigan video kurslarni o'z ichiga oladigan kimyo akademiyasi Teachable platformasi orqali tashkil qilindi. Ushbu platformada siz demak, o'zingizga qulay vaqtda, o'zingizga qulay soatlarda platformaga kirib, uyingizdan turib yoki boshqa joydan turib, internet orqali xohlagan joydan turib, platformadan foydalanishingiz mumkin va video darslarni tomosha qilishingiz mumkin. Hamda video darslarni tomosha qilib bo'lganingizdan keyin uni tagida, demak, o'sha darsga tegishli bo'lgan topshiriqlar, testlar beriladi hamda shu darsni qanday o'zlashtirganingizni analiz qilinadi. Ushbu platforma haqiqiy demak, ta'lim platformasi hisoblanadi Teachable. Ijtimoiy tarmoqlar yoki bo'lmasam Telegramda tashkil etiladigan video kurs emas bu. To'laqonli ta'lim platformasi orqali tashkil qilinadigan video kurs. Ushbu video kursini to'lovi oddiy kurslardan, demak, 4-5 barobar arzonroq qilib tashkil qilindi. Ya'ni siz oyiga $5, 50 ming yillik 5 ming atrofidagi pul evaziga, demak, video kursga obuna bo'lishingiz mumkin. Hamda, demak, men tomonidan tashkil qilingan ijtimoiy tarmoqlardagi masala ishlashni, o'rganishni bepul o'rganishingiz mumkin uni. Telegramda, YouTube'da, nima, YouTube'da 2 yil oldin o'zim haqimda qisqacha aytib beradigan bo'lsam, YouTube'da 2 yil oldin video darslarini qo'yishni boshlaganman. Mana bu YouTube tarmog'im. Ya'ni, demak, bu yerda siz YouTube tarmog'iga kirib Xurshid Husanov Chemis deb qidiradigan bo'lsangiz, demak, u yerda chiqib keladi mani YouTube'dagi sahifam. Hamda agar siz obuna bo'lmagan bo'lsangiz, sizda qizil podpisatsiya tugmasi turadi. Obuna bo'lgan bo'lsangiz, sizga har doim qo'yiladigan yangi darslarni ko'rsatadi. Sizga mana bu asosiy sahifa birinchi kelib chiqadi. Demak, bu asosiy sahifada barcha videolarni ko'rishingiz mumkin. YouTube'da, demak, 20 ga yaqin video darslar hamda 500 ga yaqin masala misollarini, yechimlarini hamda, demak, 4-5 ta jonli efirlarni o'tkazdik. 2 yil bo'libdi YouTube'dagi kanalimni ochganimga va 1000 ga yaqin obunachini yig'ishga erishdik. Va hamda Telegramdagi ijtimoiy tarmog'imiz ham Telegramda ham, demak, faol. Pandemiya paytida buni yo'lga qo'ydik va Telegramda ham 4000 ga yaqin obunachini biz qamrab olishga ega bo'ldik. U yerda, demak, pin qilib qo'yilgan xabarga o'tadigan bo'lsangiz, Hima DDM 2019 deb qidiradigan bo'lsangiz chiqib keladi va har bitta mavzu bo'yicha, har bitta mavzuni har bitta misoli bo'yicha, demak, u yerda video yechimlarni topishingiz mumkin. Bu albatta ijtimoiy tarmoqlardagi bepul. Endi esa faqatgina ijtimoiy tarmoqlar orqali kimyoni o'rganish va faqatgina masala yechish orqali kimyoni o'rganish mumkin bo'lmaganidek, biz video kurslardan iborat bo'lgan ta'lim platformasi Teachable orqali video kurslarni tashkil qilmoqdamiz. Arzon va sifatli video kurslarni tashkil qildik. Ushbu kursni sotib oling. Kimyoni, demak, biz bilan birgalikda, men bilan birgalikda o'rganing. Barchaga katta rahmat, e'tiboringiz uchun sog' va salomat bo'ling.